Xolid Xoliq degan profildan birodarimiz Domla Abduvali qorini ma'ruzalarini tinglasak bo'ladimi? Televideniyada yomonlab o'tganday bo'ldi. Javob uchun oldindan rahmat. Abduvali qor aka, Alloh rahmat qilsin. Obid qor aka, Alloh taolo o'zi shifo bersin. Kabi zotlarning ma'ruzalarini tinglash, eshitish masalasida ularni biz o'z davrining o'tish davrida musulmonlarga ko'p ustozlik qilgan, ko'pchilikning hidoyatiga sabab bo'lgan ahli ilmlar sifatida bilamiz. Siyosiy ma'noda ba'zi xatolari bo'lishi hammada bor, tabiiy bo'lish ehtimoli bor edi va ularning bugungi kunda O'zbekistonda suhbatlarini telefoningizdan chiqib qolishligi sizga jinoiy ish ochishlariga, malakalashlikka sabab bo'ladi. Shuning uchun unday narsalardan ehtiyot bo'lishlikni tavsiya qilaman. Albatta ular o'z davrida islom ummatiga, o'zbek zabon musulmonlarga ko'p manfaati tekkan, lekin din faqat o'shalarni o'zida qolib ketishligi to'g'ri emas. Ularning ijtimoiy kelib chiqish vaziyat taqozo qilgan ma'noda dinlariga, ilmlariga amal qilib ummatga dinni yetkazishdi, lekin o'sha payt emas hozir. Ko'p muammolar o'zgarib ketdi, ko'plari yechildi, yangi muammolar chiqdi. Bularga zamonamizda e'tiborli bo'lgan ulamolarimizning kitoblaridan va o'shalarning fatvolaridan ergashib amal qilish ma'qul. Shu ma'noda ehtiyot chorasini ko'rganingiz yaxshi hisoblanadi.